Kevin Hartning muvaffaqiyat kaliti. Men yaxshiman. Men nima uchun bunday deyapman? Chunki men chin dildan o'zimni baxtli his qilyapman. Men baxtliman. Men muvaffaqiyatga erishganligim uchun baxtli emasman. Muvaffaqiyat bu qo'shimcha bonus xolos. Baxtli ekanligim sababi baxtli bo'lish nimani anglatishini va u qanday his ekanligini yaxshi bilaman. Men xo'sh nima meni baxtli qiladi deb o'zimga savol bergandim va men 4 ta farzandim ham rafiqamga qaradim. Men tug'ilib o'sgan paytlarimda bularning hech biri menda yo'q edi. Hozir esa o'zimning oilam bor. Qarang, men qanday ajoyib oilani vujudga keltirdim. Oila a'zolarim oldida mas'uliyatim bor. Men bularni moddiy va ma'naviy tomondan ta'minlab turaman. Ana shu meni baxtli qiladi. Qizim oldimga kelib, "Otajon, siz nafaqat qadrdon otamsiz, balki eng yaxshi do'stimsiz" deb aytadi. Mana shu meni baxtli qiladi. Bu mening butun dunyoyim. Eng muhimi, eng ahamiyatlisi shundaki, butun oilam meni chin ko'ngildan sevadi. Agar sizda shunday oila bo'lsa-yu, siz uning qadriga yetishni bilsangiz, hech narsa sizni sindira olmaydi. Mening qalbimdan joy olmagan, menga mehr-muhabbat ulashmagan insonlar uchun ajratadigan vaqtim yo'q. Mening jamoam, do'stlarim, yaqin qadrdonlarim, men bilan birga ishlaydiganlar, ularning barchasi mening oilamdek qadrdon bo'lib qolgan. Ularning barchasi men bilan bir xil fikrlaydi. Men qanday kelajak kutsam, ular ham shunga umid qiladi. Barchamiz bir xil narsalarni xohlaymiz. Shunday ekan, ular men bilan kichik bir dunyoyimning tarkibiga kiradi. Bunday birlikni sindirib bo'lmaydi. Agar siz yolg'iz bo'lsangiz va qadrdonlar bilan birgalikda yashash, birlikda ishlash qanaqa bo'lishini bilmasangiz, sizni sindirish oson. Shuning uchun ham ba'zi odamlar osonlik bilan mag'lubiyatga uchraydi. Muvaffaqiyatsizlikka uchrash, sinish aslida unchalik ham yomon narsa emas. Shu sababli ham hayotda sinib qolgan, tushkunlikka tushgan va stressni boshdan kechirayotgan insonlarni yomonlamayman. Men ularni tushunaman. Men ularni ayblamayman. Hech kimni ayblamayman. Lekin bir narsa aniq. Qadrdon insonlaringning qo'llab-quvvatlashi, dalda berishi sizga katta yordam berishi mumkin. Balki sizga yaqinlarning ozgina yordami kerakdir. Ba'zilarining muvaffaqiyatga erishi uchun kichik dalda kerak bo'ladi xolos. Ba'zilarining hayotini o'zgartirish sizning qo'lingizda bo'lishi mumkin va bu juda oson. Judayam. Ammo ba'zi insonlar sizni tashlandiq holatga kelishingizni kuzatib turishga, yiqilganingizda ustingizdan tepib o'tishga qaror qilishadi. Men esa atrofga ijobiy kayfiyatni ulashishga harakat qilaman. Chunki millionlab odamlar bor va ularning orasida har xil odamlar bor. Mening harakatlarim kimlargadir o'rnak bo'lishi mumkin. Kimlardir bolalarim bilan bo'lgan munosabatimga havas qilib, farzandlarni chiroyli o'stirishni va yaxshi ota bo'lishni maqsad qilishi mumkin. Ular menga qarab hech qachon to'xtab qolmaydigan, har doim mehnat bilan band bo'lgan, doimiy ravishda ijobiylikni saqlab turadigan insonni ko'rishlari va o'z xayollaridan nolishni bas qilishlari mumkin. Kimdir mendan o'rnak olib, yangi kun boshlashga kechagidan ko'ra foydaliroq kun o'tkazishga harakat qilishi mumkin. Men o'z vazifamni bajarib, odamlarga kulgu ulashaman. Kimdir esa bu kulgiga juda muhtoj bo'lishi mumkin. Shunday ekan, men hayotdagi o'z vazifamni bajaryapman. Ko'plab odamlar esa buning teskarisini qilib, odamlarning baxtsizligiga sababchi bo'lishadi. Men undaylardan bo'lishni istamayman. Bugun biz shunday davrda yashayapmizki, odamlar bir-biridan mukammallik kutishadi. Men bunga tushunmayman. Nima o'zgardi? Nega biz odamlardan mukammallik talab qilishni boshladik? Nega mezonlarimiz o'zgardi? Mening hayotni tushunishim quyidagicha. Hayotga bir marta kelamiz. Maqsad esa hayotning avvalidan oxirigacha qobiliyatlarimizni imkonimiz boricha ishlatgan holda yashash, ulardan to'laqonli foydalanishdir. Avvaliga xatolar qilishingiz, omadsizliklarga duch kelishingiz mumkin. Shundan so'ng esa xatolardan o'rganib, nimalar qilish kerak ekanligini anglab, oldinga qarab harakat qilishda davom etish kerak. Oldinga qarab harakatlanar ekansiz, hayot yaxshi tomonga o'zgarish ham, o'zgarmasligi ham mumkin. Ammo shunday bir palla keladiki, siz oldin ro'y bergan barcha hodisalar uchun shukr qilishni boshlaysiz. Chunki o'shalar bo'lmaganda siz bunchalik aqlli, tajribali inson bo'lib yetishmagan bo'lardingiz. Shunday bir bosqich keladiki, siz hayot yo'lingiz davomida to'plagan tajriba va bilimlaringizni ishga solgan holda o'zgalarga, o'zingizga va oilangizga yordam bera oladigan bo'lasiz. Bu qachondir sodir bo'ladi. O'z hayotimdan misol keltiraman. Otam giyohvand moddalarga mukkasidan ketgan edi va natijada qamaldi. Otam uchun hayot juda og'ir edi. Juda og'ir. Men esa hayotda muvaffaqiyatga erishdim. Pul to'plab otamga berdim. Unga qarab, "Mana sizning uyingiz, mana sizning mashinangiz" dedim va hamma narsalarni muhayyo qilib berdim. Bu yoshingizda hayotingizni osoyishtalik va xotirjamlikda o'tkazishingizni xohlayman.
O'tmishda xatolar qildingiz, ammo vaqtni orqaga qaytarib, barchasini tuzatib bo'lmaydi, dedim otamga. Hammaning hayotida ham bunga o'xshash ko'ngilsiz hodisalar bo'lib turadi. Men buni yaxshi tushunaman. Har qanday yomonlik oxir-oqibat o'z jazosini topadi. Ko'ngilsizliklar umrbod davom etmaydi. Siz bu kabi hodisalar sodir bo'lishi tabiiy ekanligini tushunib yetishga kuch topa olsangiz, barchasi o'zgaradi. Barcha yomonliklar o'tib ketadi. Bu aniq. Men har qanday yomon hodisalarning yaxshi tomonini ko'ra oldim. Matnni Jasur Rahmon o'qidi. Nurli media mahsuloti. Bizdan uzoqlashmang.